rohmanir <laughs> rohiym alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulilloh assalomu alaykum hurmatli mo'min musulmonlar <laughs> bugun siz bilan namoz o'qishni o'rganayotgan <laughs> mo'min musulmonlarga namozning hatti harakatlarini o'qilish tartibini video ko'rinishda taqdim qilmoqchimiz marhamat qiling hammamizga ma'lumki bir <laughs> kecha kunduzda besh vaqt namoz farz qilingan shularni birinchisi bomdod namozi bomdod namozi ikki rakat sunnat va ikki rakat farzdan iborat hozir biz bomdod namozini ikki rakat sunnatini qanday o'qilishini ko'rib chiqamiz demak namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi avvalambor komil tahorat qiladi so'ngra pokiza chiroyli kiyimlarini kiyib avratlarini yopadi undan keyin esa pok joyga kelib qiblaga yuzlanib turadi bu paytda oyoqlar orasidagi masofa to'rt barmoq englicha bo'ladi bundan semiz kishilarga yoki bir uz, lekin, o' kasallik sababli uzuri bor kishilar bundan kattaroq ochishi mumkin lekin odatda shunchalik kattalikda bo'ladi bundan kichik ham qilib olmaydi bundan katta ham ochib yubormaydi oyoqlar ham qiblaga qarab turgan bo'ladi bunaqasiga boshqa tomonlarga yo'nalgan bo'lmaydi tashqariga yoki ichki tomonlarga yo'nalgan bo'lmaydi to'g'riga qarab turadi undan keyin niyat qiladi niyatda qalbdan qaysi namozni o'qiyotganini o'tkazadi va tili bilan shuni talaffuz qiladi bomdod namozini sunnatiga shunday niyat qilamiz niyat qildim bomdod namozini ikki rakatlik sunnatini o'qishni niyat qilib bo'lgandan keyin ki, ikki qo'lni quloq barobariga ko'tariladi bosh barmoqlari quloq yumshog'iga tegadi va allohu akbar deb takbiri tahrima aytiladi bu yerda qo'l kaftlari qiblaga qaragan bo'ladi ko'p ochilib ham ketmaydi qo'l oralari yumilib ham turmaydi o'z holida turadi yana bu yerda bir narsaga e'tibor berish kerak harakat bilan takbir tahrima aytilishi uyg'unlikda bo'ladi ya'ni allohu akbar deb qo'l bog'lanadi qo'l bog'lashda o'ng qo'lni chap qo'l ustiga qo'yiladi bosh barmoq va kichik barmoq halqa holatda turadi va kindik ostiga qo'yiladi qiyomda turganda nigoh sajda joyida bo'ladi كين سنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أنكين كين أعوذ بسم الله اتلادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كين فاتحة سورة سنوقيمز الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين fotiha surasini o'qib bo'lgandan keyin ichimizda amin deb qo'yamiz keyin zam sura o'qiymiz zam sura degani fotiha surasini izidan qo'shib o'qiladigan sura rukuga ketiladi allohu akbar deb ruku qilinadi ruko qilganda qo'llar e, tizzalar bukilmasdan turadi hmm, bosh bilan orqa tekis turadi boshni ko'tarib ham yuborilmaydi va boshni pastga ham tushirib yuborilmaydi qo'l barmoqlari oralari ochiq bo'ladi tizza qopqog'ini changallagan holda ko'zlar oyoq barmoqlari uchida bo'ladi va uch marta kamida uch marta subhana azim uaa robbiyal azim subhana robbial azim deyiladi keyin esa samiallohu liman hamidah deb bosh rukudan bosh ko'tariladi robbana lakal hamd deyiladi keyin esa ollohu akbar deb sajdaga ketiladi sajdaga ketishda işte, birinchi yerga yaqin turgan a'zolar ya'ni tizzalar yerga tushadi undan keyin qo'l undan keyin yuz sajdaga qo'yiladi yuz ikkita qo'lni o'rtasiga qo'yiladi bosh qo'llari barmog'i yumuq holatda bo'ladi ochiq holatda bo'lmaydi va tirsaklar biqindan uzoqroq holatda bo'ladi son bilan qorin ham bir biridan uzoq holatda bo'ladi o'rtada bo'shliq bo'ladi sajda holatida ham uch marta subhana robbiyal ala subhana robbiyal ala subhana robbiyal ala deb tasbeh aytiladi keyin allohu akbar deb birinchi sajdadan turiladi turganda qo'llar tizza ustida tizza barobarida o'ng oyoq tik holatda barmoqlar qayrilgan qiblaga qarab turgan bo'ladi chap oyoq esa yotqizilgan bo'lib uni ustiga o'tiriladi yana allohu akbar deb ikkinchi sajdaga ketiladi subhana robbial ala subhana robbiyal ala subhana robbial ala mana shu sajda holatida barmoqlar orqa oyoq barmoqlari qayrilgan qiblaga yo'nalib turadi sajda qilganda ularni ko'tarib yuborilmaydi allohu akbar ikkinchi rakatni bismillohi bilan boshlaymiz fotiha surasi vazamsurani o'qiymiz bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin ar rohmanir rohimi maliki yamiddin إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ركوك كتامز الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر suhana рoбbi ala сubhana рoбbi al ala сubhana рobbi al ala аллаху акбар аллаху акбар субханa рoбbi a ala суханa рoбbi a ala subhana robbi ala allohu akbar ikkinchi rakatda ikkinchi sajdadan bosh ko'targandan keyin bu holat qa'da deyiladi namozni oxiri qo'llar tizza barobarida bo'ladi ko'z o'zini quchog'iga qaraydi mana shu chegaraga o'ng oyoq tik holda turadi barmoqlari qiblaga yo'nalgan bo'ladi chap oyoq yotqizilib ustiga o'tirgan bo'ladi keyin attahiyot duosini o'qiydi attahiyatu lillahi va salovatu vatoibat assalomu alayku ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatu السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله عندكين صلوات أخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كين دعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات, والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اندكين برنشؤم تامنجا كين تبتامنج السلام برلاة السلام عليكم ورحمة الله assalomu alaykum va rahmatulloh salom berganda inson orqada turgan kishiga salom beruvchini yuzi ko'rinadi mana bu ikki rakatlik bomdod namozini sunnatini ko'rinishi edi bu biz ta'lim bo'lishi uchun ovoz chiqarib o'qidik shu o'qiganlarimiz hammasi ishda işte o'qiladi ya'ni inson o'zi eshitadigan işte darajada o'qiydi ikki rakat bomdod namozini sunnatidan keyin ikki rakat farz namozi o'qiladi ikki rakat farz namozi ham xuddi shunday o'qiladi hech qanday o'zgarish yo'q faqat niyatida farq qiladi uni niyati quyidagicha bo'ladi bomdod namozining ikki rakatlik farzini o'qishni niyat qildim deyiladi bomdod namozining ikki rakatlik farzini o'qishni niyat qildim allohu akbar سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى ، سبحان ربي الأعلى ، سبحان ربي الأعلى ، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. سبحان ربي العظيم ، سبحان ربي العظيم ، سبحان ربي العظيم ، سمع الله لمن حمده ، ربنا لك الحمد ، الله أكبر ، سبحان ربي الأعلى ، سبحان ربي الأعلى ، سبحان ربي الأعلى ، الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. السلام عليكم ورحمة الله. assalomu alaykum va rahmatulloh ana endi peshin namoziga keldik peshin namozi to'rt rakat sunnat to'rt rakat farz va ikki rakat sunnatdan iborat hozir birinchi peshin namozini to'rt rakat sunnati qanday o'qilishini o'rganamiz birinchi niyat qilamiz peshin namozini to'rt rakatlik sunnatini o'qishni niyat qildim deb allohu akbar takbir tahrima bilan namozga kiriladi avvalgi ikki rakati xuddi bomdodni ikki rakatidek o'qiladi ikki rakat tugagandan keyin o'tirish holatida attahiyotni o'qib bo'lgandan keyin turib ketiladi attahiyotni o'qigandan keyin salovatlarga o'tmasdan ollohum masoli ala muhammadinga o'tmasdan turiladi uchinchi rakatga uchinchi rakatni bismilloh o'qiydi alhamdull fotiha surasini o'qiydi undan keyin ki, kichkina zam sura o'qiydi zam surani tugatgandan keyin ruku qiladi rukudan turgach rukuni zikrlari tur sami liman hamida robbana alaka hamd aytgandan keyin allohu akbar deb sajda qiladi allohu akbar sajdadan turadi tasbehlarni aytadi yana sajda qiladi allohu akbar deb tasbehlarni aytadi allohu akbar deb endi to'rtinchi rakatga turadi hozir mana uchinchi rakatni tugatib to'rtinchi rakatga turdik yana bismilloh aytiladi fotiha surasi zam so'rov o'qiladi va undan keyin allohu akbar rukuga ketiladi rukun tasbehini aytgandan keyin samiyallohu liman hamida robbana lakal hamd yana sajdaga ketiladi allohu akbar sajda tasbehlari aytiladi allohu akbar birinchi sajdadan turiladi allohu akbar ikkinchi sajdaga boriladi tasbehlar aytiladi allohu akbar mana to'rtinchi rakatni o'tirishiga qadasiga keldik attahayot duosi o'qiladi attahiyatulillahi lillahi salovatu va toibat undan keyin salovat o'qiladi allohuma soli ala muhammadin oxirigacha o'qiladi keyin duolar o'qiladi robbana atina ollohumag'firlana vali validina oxirigacha o'qiladi va assalomu alaykum va rahmatulloh assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom berib tugatiladi mana bu peshin namozini to'rt rakatlik sunnati peshin namozini to'rt rakatlik farzi qanday o'qiladi xuddi to'rt rakatlik sunnati kabi faqat ikkita farqi bor birinchisi niyati boshqa bo'ladi ya'ni peshin namozini to'rt rakatlik farzini o'qishni niyat qildim allohu akbar deb niyat qiladi niyatda farq qiladi birinchi ikkinchi peshin namozini farzida keyingi uchinchi to'rtinchi rakatlarda zam sura qilinmaydi ya'ni faqat bismilloh bilan fotiha surasi o'qiladi izidan kichik sura qo'shilmaydi to'rt rakatlik sunnatini hammasida fotihadan keyin kichik sura qo'shiladi farzida esa birinchi ikkinchi rakatda fotihadan keyin zam sura kichik sura qo'shiladi uchinchi to'rtinchi rakatlarda esa qo'shilmaydi peshin namozini ikki rakatlik sunnati xuddi bomdod namozini sunnati kabi o'qiladi faqat niyatida peshin namozini ikki rakatlik sunnatini o'qishni niyat qildim allohu akbar deb namozga kiradi <tıklı> <şirin> asr namozi to'rt rakatlik farz birinchi niyat qiladi asr namozini to'rt rakatlik farzini o'qishni niyat qildim allohu akbar deb namozga kiradi xuddi peshin namozida ko'rsatganimiz kabi avval ikki rakatida zam sura qo'shib va keyingi ikki rakatida zam sura qo'shmasdan asr namozini tugatadi peshin namozi bilan asr namozi farzlari bir xil o'qiladi faqat niyat farq qiladi birida peshin namozini to'rt rakatlik farzini o'qishni niyat qildim deydi birida asr namozini to'rt rakatlik farzini o'qishni niyat qildim deydi shom namozi uch rakatlik farz biz hozirgacha ikki rakatlik va to'rt rakatlik namozlarni o'qib ko'rdik endi uch rakatlik namoz qanday o'qiladi shom namozini farziga niyat qilinadi shom namozini uch rakatlik farzini o'qish niyat qildim allohu akbar deb namozga kirasiz avvalgi ikki rakati xuddi bomdodni e, ikki rakatidek o'qiladi ikki rakat tugagandan keyin o'tirish holatida attahiyotni o'qib bo'lgandan keyin turib ketiladi attahayotni o'qigandan keyin salovatlarga o'tmasdan ollohum masoli ala muhammadinga o'tmasdan turiladi uchinchi rakatga uchinchi rakatni bismillah o'qiydi fotiha surasini o'qiydi lekin zam sura qo'shilmaydi kichik sura qo'shmaydi fotiha surasini o'qib bo'lishi bilanoq rukuga ketadi rukuni tasbehlarini aytadi allohu liman hamida deb rukudan qaytadi robbana lakal hamd endi sajdaga ketiladi allohu akbar sajdadagi tasbehlar aytiladi allohu akbar sajdadan qaytadi birinchi sajdadan allohu akbar ikkinchi sajdaga boradi sajda tasbehlarini aytadi allohu akbar mana yani bu uchinchi rakat tugadi shu yerda endi attahyot duosi salovat allohum asoli ala muhammadin oxirigacha va duolar o'qilib assalomu alaykum va rahmatulloh assalomu alaykum va rahmatulloh deb tugatiladi bu shom namozini uch rakatlik farzi farz namozi endi shom namozini ikki rakatlik sunnati xuddi bomdod namozini ikki rakatlik sunnati kabi o'qiladi faqat niyat farq qiladi niyatda shom namozini ikki rakatlik sunnatini o'qishni niyat qildim allohu akbar deb namozga kiriladi va xuddi bomdod namozini sunnati kabi o'qib tugatiladi xufton <Sessizlik> namozi to'rt rakatlik farz buni o'qib ko'rsatdik peshin va asr kabi o'qiladi u ham faqat niyati farq qiladi xufton namozini to'rt rakatlik farzini o'qishni niyat qildim allohu akbar deb namoz kirilib to'rt rakat o'qib tugatiladi keyin ikki rakat sunnati bor ikki rakat sunnatida xuddi bomdodni ikki rakat sunnati kabi faqat niyatida farq qiladi niyati xufton namozini ikki rakatlik sunnatini o'qishni niyat qildim deyiladi oxirida vitr namozi bor vitr namozini hukmi vojib uni o'qish uchun birinchi niyat qilinadi uch rakatlik vitr namozini o'qishni niyat qildim allohu akbar deb namozga kirishasiz avvalgi ikki rakat xuddi bomdodni ikki rakati kabi o'qiladi avvalgi ikki rakatni tugatgandan keyin qa'daga o'tiriladi avvalgi o'tirishga u yerda attahiyot duosi o'qiladi attahyatulillahi oxirigacha salovatga o'tmasdan uchinchi rakatga turiladi uchinchi rakatga turgandan keyin bismilloh aytiladi fotiha surasi o'qiladi undan keyin zam sura qo'shiladi kichik suralardan biri masalan qul qulhu allohu somad lam yalid valam yulad vaam yakuhu kufuan ahad zam sura ya'ni kichik surani o'qib bo'lgandan keyin qo'llarni quloq barobariga ko'taramiz xuddi namozdagi kabi bosh barmog'lir quloq yumshog'iga tegadi allohu akbar deb قلوا الدعاء سؤالا قل لبغلانا دواء قلوا الدعاء اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك نخلع ونترك ما يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ديب كتلا ده ruku tasbehlarini aytgandan keyin samiyallohu liman hamida qaytiladi rukudan robbana alaka hamd aytib allohu akbar deb sajdaga ketiladi sajda tasbehlari aytilgandan keyin allohu akbar sajdadan bosh ko'tariladi birinchisidan ikkinchi sajdaga ketiladi allohu akbar sajda tasbehlari aytilgandan keyin allohu akbar bosh ko'tariladi oxirgi o'tirishda attahayot duosi salovat va duolar o'qib assalomu alaykum va rahmatulloh assalomu alaykum va rahmatulloh deb tugatiladi hurmatli mo'min musulmonlar mana biz imkon boricha namoz hatti harakatlarini ko'rsatib berishga harakat qildik doimo namozlaringizni mukammal ado qilishga harakat qiling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh